O'zbekiston Respublikasi sinfdoshlar birdamligini ta'minlash sudi ayblanuvchi sinfdoshlar gruppasiga yozmay ketgan Shaymqulov Azizbek Akram o'g'lini sudini ochiq deb e'lon qiladi. Sud so'z navbatini qoralovchiga beradi. Marhamat. Rahmat, hurmatli sudya. Bu shaxs sinfdoshlar gruppasiga qasddan yozmagan. Bu yetmaganidek, sinfdoshlar tashkil qilgan tadbirlarga bezbetlarcha kelmagan. So'z navbatini oqlovchiga beramiz endi. Marhamat. A bechorani megabayti bo'lmagandir. A balki zaryadi tugagandir. A balki yig'inga boshqa puli bo'lmagandir. To'g'ri lekin. Yolg'on, hammasi bo'xton, safsata. Mana ayblanuvchining har doim megabayti bo'lganligi haqida kompaniyaning xulosa nuqtasi. A bu nuqsa soxta bo'lishi ham mumkin-ku. Sud har ikkala tomonni tinglab, keltirgan isbot dalillarni ko'rib chiqib hukm qiladi. Ayblanuvchi Shaymqulov Azizbek Akram o'g'li sinfdoshlar birdamligini ta'minlash kodeksining 487-modda 3-K bandi 1-qismi qasddan gruppaga yozmaslik, o'zini olib qochish. 712-modda 4-Q bandi 2-qismi sinfdoshlar yig'ilganda ataylab turli bahonalar ro'yxatga chiqib kelmaslik. Jinoyatlarni sodir etgani uchun aybdor deb topilsin va 6 oy muddatga Telegram messenjeridan chetlatilsin. Aybdorning PUBG akkauntlari udalt qilinib, Yo'q, iltimos. Telefoni musodara qilinsin. Sinfdoshlarga vaqt ajratmay qizchasi bilan aloqada bo'lgan barcha yozishmalari skrinshot qilinib, boshqalarga o'rnak bo'lishi uchun gruppa va kanallarga tarqatilsin.